Bo'ydoqlik joniga tekkan ukajonlarim uchun mebellarda arzon, zo'r joy topib qo'ydim, juda ham sifatlisini. Ko'rib turgan yotoqxona mebellaring. Mana bu yotoqxonasi, shkafi, mana bu trimosi juda ham chiroyli holatda, juda ham so'nggi fasonlarda. Mana shu ko'rib turgan komplektlaring 6 million 200 ming so'mga vodiy bo'ylab xonadoningizga shunday borib, доставка, установка bo'ladi, vodiy bo'ylab 6 million 200 mingga. Xohlagan rangingizni tanlab olaverasiz. Ko'ryapsiz, расцветка lari har xil, rangi o'zgarsa pul qo'shilib qolmaydi. Bir xilda 6 million 200 mingga vodiy bo'ylab доставка si ichida. Bugun biz Namangan To'raqo'rg'onga kelganmiz. Mana buni qaranglar. Xohlasangiz mana bu yakkalik divanlarimizni ham olishlaring mumkin. Eng so'nggi fasonlarda. Bu divanlarimizni mana bu yerda ko'rsataylik. Mana bunisi matrasli, panda fasonimizni. Matrasli varianti 1 million 200 ming so'm donasi, jupiga 2 million 400 ming. Agar shu jupiga olaman deganlarga vodiy bo'ylab доставка si ichida bo'ladi. Agar donaga olganga доставка ga pul qo'shiladi. Endi mana shu panda fasonimizni, ya'ni мочалка li varianti. Мочалка li varianti bir donasi 1 million 100 ming, jupiga 2 million 200 ming, 2 million 200 mingga vodiy bo'ylab доставка si ichida bo'ladi. Endi mana bunday hamyonboplarni qaranglar. Qishga, yozga hammasini tayyor narsasini qo'yib qo'ysangiz bo'laveradi. Operator bitta ko'rsataverasiz, juda ham sifatli, yaqinroq ko'rsataverasiz. Donasi 750 mingdan, jupiga 1,5 million so'm. Endi mana bunday tufli qo'yadiganlarimiz ham bor. Xohlasangiz oladigan bo'lsangiz 350 ming so'mdan operator ko'rsatasiz. 350 ming. Bolajonlar uchun shkaflar yoki hojoni hojati uchun shkaf olib beraman deganlarga 1,5 million so'mdan ko'rib turganlaring. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, pastda nomer qoldirganmiz. To'liq video tajribali usul YouTube kanalida aloqaga chiqaverasizlar.